Hammaga assalomu alaykum. Ko'plar so'raganligi uchun PlayStation 4 ni hozir sizlarga yangi olganimni obzor qilib beraman. Ichidan korobkasidan hamma narsalarni ochib tashladim. PlayStation 4 ni 1 terabaytli USB-li HDR dan zakaz qilgandim. Juda ham zo'r versiyasi ekan bu. 8 dan tepa buni dizlon versiyasi yo'qligi uchun bu yerda akkauntligini zakaz qilgandim. Sizlar akkauntlarni ham agar bilsanglar kerak, 50 dollardan 100 dollargacha akkauntlarni sotishadi. Akkauntda shu o'yinlarga siqqancha 1 terabaytga siqqancha o'yin yozib berishadi. O'zingizlar 5 ta 6 ta o'yin tanlaysizlar, qolganini avtomatik yozib berishadi. Ichidan chiqadigan narsalar albatta bitta joystikka chiqadi, o'zi ofitsialni joystikka kelgan anaqa orqasiga tiqadigan har xil shu simlari, o'zining narsalari chiqadi. Plus juda ham yoqqan narsasi PlayStation joystikki, albatta anaqa naushnik ko'rayotgan bo'lsangizlar, naushnik kanaqasi bor. Tiqadigan joyi bor, naushnikka joylashtirib, naushnikda eshitib o'ynasangiz bo'ladi. Juda ham shuni sarsasini zo'r qilishibdi. To'g'risini bilmagan edim bu narsasini. Qolganiga keladigan bo'lsak, mana bunaqa narsalar chiqadi, qog'ozlari, bunaqa o'yinga sizga agar Wi-Fi li bo'lsa, zlomi bo'lsa yoki Wi-Fi ishlata olasizlar desa, plus bunaqa o'yinni kodini ham berishadi, ichidan bunaqa qog'ozlari chiqadi. Plus ikki talab korobkalar qilib berilgan. PlayStation'ning o'ziga keladigan bo'lsa, men Dubayga zakaz qilganligim uchun juda ham yaxshi versiyasini olib kelishibdi. Mana ikkita USB tiqadigan joylari, bitta shu o'ziniki unaqa nima deydi HDR joylari. PlayStation juda ham ideal ko'rinishda. Vot. Joystick ham juda ham yaxshi ekan. Endi original original deb baribir. Hammaga nasib qilsa albatta. Shu bitta narsa tushuntiradigan narsam PlayStation bo'yicha harakat qilinglar, mana shunaqa HDR bilan plus VR versiyasini zakaz qilsanglar, 3D o'yinlar yoki 3D kinolar yoki 3D nimadirlar ko'rmoqchi bo'lsanglar ham bemalol bunda qilsanglar bo'ladi. I plus akkauntli zakaz qilsanglar bo'ladi yoki PlayStation eski versiyalarida akkauntsiz vizlon bilan o'yin yozsa ham bo'ladi. Ya'ni o'zini versiyasi 5 danmi, adashmasam 6 dan yoki 5 dan 6 dan past bo'lishi kerak. Shuning uchun agar 8 dan tepa bo'lsa o'zi faqat akkauntli 8 ni hali vizlomi yo'q 8-inchi versiyasini PlayStation'ning 8 dan tepa versiyalarini. Shuning uchun ham akkauntlarni primerini sizlarga aytadigan bo'lsam, eng qimmat joyda 100 dollardan yozishadi. Arzon joyini topsanglar 50 dollardan to'g'ri 100 dollargacha shu topsanglar bo'ladi. Agar kimga kerak bo'lsa akkauntlar yoki bir narsa PlayStation borasida kerak bo'lsa, kommentda qoldirsanglar, men sizlarga javob beraman, kontakt beraman. PlayStation'ni arzonroq zakaz qilsanglar bo'ladi. Hammaga rahmat. Video yoqqan bo'lsa like bosishni